Assalomu alaykum, China Motors muxlislari. Hammaga yangi yil bilan tabriklayman. 2026-yil hammamizga sihat, salomatlik, tinchlik, totuvlik, shu bilan birga boylik va taxt olib kelsin. Xo'p, endi bugungi обзор emas, umuman tanishtiruv desak ham bo'ladi. O'sha обзор qilish hojati yo'q. Hozirgi paytda sensatsiya darajasida ayta olaman. JAC X200larimizni hamma kuzovlar yetib keldi. Bu qaysi deyishim? Birinchisi turgani бортовой. Hamma biladigan uchi o'ngga 1,70, 35 balandligida va bunisi, ha, eng katta yangiligimiz shuki, bu уже bortsiz, hamma shassi so'ragandi, shassilikni ham olib keldik. Bu nima uchun qilgandi? Ko'pchilik aytardiki, manga bort to'g'ri kelmaydi, mani yukim yengil, lekin gabarit katta deydi deb shunaqa iltimos qilinardi. Ko'pchilik aytardiki, yo'q, menga холодильник kerak deb aytardim. Холодильник uchun qilmoqchiman, manga faqat shassi kerak deganda haqiqatdan ham olib keldik, ana ko'rsatib beramiz. Uchinchisi промтоварный, sendvich paneldan qilingan. Bu endi mahsulot tashuvchilar uchun, distribyutorlar uchun, uni обзор da aytib o'tganmiz. To'rtinchisi тентовка. Тентовка miz ham turibdi, balandligi adashmasam agar 2,10mi shunaqa, uzunligi 3,10, juda zo'r. Hozir endi tanishtirmoqchi bo'lganim, birinchi ana shu shassini tanishtirib beraman, chunki yaqinda keldi. Turganimiz, ustida turganim bu shassi. Buni nimasi yaxshi? Ana qo'sh balonni aniq tiniq ko'rinadi, qanday joylashganligi, qayerda nima turganligini hammasini ko'rishingiz mumkin. Ho'p, buni общий oladigan bo'lsak, adashmasam buni tonnaji o'zi 3 tonna. Agar размер ga keladigan bo'lsak, bu где то 3 metrlik bortni o'zi. Siz bunga qo'shimcha ravishda agar bizdan xarid qilib olib, qayta jihozlash bilan siz, misol uchun, 3,10 sizga ma'qul kelmasa, 4 metr yo 4,5 metr qilmoqchi bo'lsangiz, bemalol qila olasiz. Bu nima uchun aytyapmiz? Misol uchun, kimlar qurilish bilan shug'ullanayotgan bo'lsa, ular пеноплэкс, misol uchun, bazalt, arbolit, nima deydi, shu yengil narsalarni to'shiydi, lekin u hajm jihatdan katta. Bularga bunaqangi kuzov to'g'ri kelmaganligi uchun mana shuni olib, o'zlari самостоятельно bort qilishlari mumkin. Bu zo'r, qulay bir tanlov desak ham bo'ladi. Moshinlarimizni motorlari 2 atmosferni, коробка si mana bu yerda, kardan, задний мост. Ha, garantiya qismlariga kiradigan narsalar aytib o'tay. Mana bu задний мост garantiyada turadi, mana bu коробка miz garantiyada turadi va pastda dvigatel bo'ladi, shu ham garantiyada turadi, 3 yil yoki 100 000 пробег da. Salon ichi hech qanday o'zgarish yo'q. Yana bitta narsa aytib o'tishimiz kerak, bizga telefon bo'lgan paytda ko'pchilik so'rayotgani: bunda konditsioner bormi? Ha, azizlar, bunda konditsioner bor. Bularni standart bo'yicha olib qaraydigan bo'lsak, Yevro 6 standartiga javob beradigan mashinalar. Bunda olib haydalanadigan bo'lsangiz, ekologiyaga hech qanaqangi zararli tutun zarar bermaydi. Shu bilan birga, agar mabodo siz o'zingiz bilasiz, yo'lda ekologiya xodimlari to'xtatadigan bo'lsa, sizga hech qanaqangi bir chora ko'rilmaydi. Ham yangi mashina, ham garantiya bor, ham Yevro 6, ekologiyaga siz o'z hissangizni qo'shyapsiz. Qisqacha qilib aytadigan bo'lsak, три в одном deydimi, пяти в одном deydimi, shunaqangi hamma qulayliklar bir vaqtni o'zida. Mashinamizni ichida konditsioneri bor, shu bilan birga pechka ham bor. Endi круиз контроль bularda bo'lmaydi va климат контроль ham bo'lmaydi. Расход ga to'xtaladigan bo'lsak, 2 atmosferni bo'lganligi uchun buni расход i 100 kilometrga 11 litr ko'rsatilgan. Kitobda, ochiq aytaman, 10 litr degan, lekin 10 litrdan ko'p yeydi, 11 litr расход qiladi. Ho'p, yana eng qizig'i, oldinda uch kishi ketadi, esingizdan chiqmasin. Ko'p savol bo'lyaptida, shofirdan tashqari nechta kishi oladi degan paytda, shofirdan tashqari, kechirasizlar, shofirdan tashqari yana ikkita passajirga joy ajratilgan. U hujjatda ham ko'rsatilgan, sizga hech qanaqangi shtraf yoki jarimalar kelmaydi. Ho'p, eng asosiysini aytish esimdan chiqibdi. Bular hozirgi paytda shu oyni oxirigacha скидка da turibdi. Скидка miz, давай man sizlarga aniq, конкретно ko'rsataman. Ana shu raqam 100% ishonchli. Shassini narxi, eski narxi 241 million 160 million 160 ming bo'lgan, hozirgi yangi narxi 227 million 360. Bu 16 million 800ga arzon bo'ladi degani. Бортовой 248 million 640 bo'lgan, 231 million 840ga o'tdi. Промтоварный 275 520, 258 720 ga o'tdi. Тентовка 255 million 360 dan 238 million 560 mingga narxi o'zgardi. Bu shu oyni oxirigacha. Agar narxga urib ko'radigan bo'lsak, 16 million 800 ga arzonlashgan. Siz aytishingiz mumkin, manda 100% pulim yo'q, man nima qilsam bo'ladi, deyishingiz mumkin. Buni ham yechimi bor, muammo yo'q. Boshlang'ich to'lov bilan kelasiz, biz sizga yangi narx, arzonlashgan narx bilan shartnoma beramiz. Shuni 2 yillik kredit qilib oladigan bo'lsangiz, shu скидка ga tushgan narxni 2 yilda to'lab berasiz siz, ya'ni eski narxda olasiz, hech qanday ustiga qo'shimcha to'lovlarsiz. Ham bu yerda moshina bo'lib qolasiz, ham bu yerda narxi o'zgarmagan holda sotib olgan bo'lasiz. Bu sizni foydangiz. Yana bir bor aytib o'tib ketaman, bizda hozir наличда bor бортовой JAC 200, бортовой JAC X200 shassi, JAC X200 промтоварный va JAC X200 тентовка, hammasidan bor va bu aksiyada turibdi. Aniqroq aytadigan bo'lsak, 16 million 800lik скидка narxida turibdi. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastda nomerlar bor, telefon qiling. 365 kun, 7 kun, 24 soat ishlaymiz. Eng asosiysi, azizlar, layk bosing. Negativni farqi yo'q, kommentariyada yozib qoldiring, biz hammasini o'qiymiz. Negativ yozgan bo'lsangiz, xursand bo'lib kulamiz, o'zimizga o'zimiz kulamiz. Yaxshi fikr bildirgan bo'lsangiz, duo qilamiz. Bizni ham duo qiling. Hammaga omad, ishlaringizga barakotlarni tilaymiz. China Motorsdan qoling, China Motors siz bilan birga.